Ducati Toshkent Cityda motoekipirovka assortimenti yangilandi. Yangi mahsulotlardan sizlarga Ducati Theme V2 shlemini taqdim etishdan mamnunmiz. Ducati uchun maxsus ishlab chiqilgan ushbu shlem dunyoga mashhur yapon ishlab chiqaruvchisi Arai tomonidan yaratilgan bo'lib, Drudi Performance dizayni bilan ajralib turadi. Tashqi qobiq eng zamonaviy ashyolardan tayyorlangan bo'lib, mustahkamlik va yengillik o'rtasida mukammal muvozanatni ta'minlaydi hamda zarbaga chidamliligini saqlab qoladi. Yuviladigan, gipoallergen va yechiladigan ichki qoplama shlemdan foydalanishda yuqori qulaylikni ta'minlaydi. Pinlock tizimi bilan jihozlangan vizor esa har qanday burilish burchagida to'liq ko'rish imkonini beradi hamda havo oqimi va shlemning tashqaridan terlashini oddiy harakat bilan boshqarish imkonini yaratadi. Afzalliklari: optimal havo aylanishi va shovqinni kamaytirish xususiyatlarga ega bo'lib, eng yuqori xavfsizlik standartlariga muvofiqdir. Shuningdek, motoshlem ERS tizimi bilan jihozlangan. Bu tizim avariya holatida tibbiyot xodimlariga shlemni oson yechish imkonini beradi va qo'shimcha jarohat xavfini kamaytiradi. Motoshlemning narxi 10 758 000 so'm. Sizni Toshkent Cityda kutib qolamiz.